Mana уксус, piyoz, xohlaganingizni 20 ta qiymangizni olaman, aka. Xo'p, bo'ladi. Qani, bismillah. Aka, sizga 20 ta qiymani o'zi bu yoqda. Qolgan narsa ovqat poqat. Kola puli yo'q. Non hammasi bor. Qani, bismillah. Bo'ldi, aka, kerak emas unga. 20 ta qiymani o'zi, piyozlarni o'zi такой qilib tayyorlab olasiz. Maza qilib yeydigan qilib. Nechta bo'ldi hozir shunda bu yoqda? Sanaveramiz. 8 ta bo'ldimi? Bu yoqda yana olamiz. 12, 10 ta. 12 ta. Rustam aka, ya 4 ta bersangiz bo'ldi, akajonim. Non aka, shu non. Kola pulingiz yo'q edi, aka. Oxirgi 4 tasi. Shu bilan 20 ta bo'ldi, aka, mana. Bitta sirishta olaylik, Rustam aka. Piyozni soldingiz, nonni soldingiz, aka. Osh bo'lsin, sog' bo'ling, aka. Charchamang, aka.